Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Xudo xolisa yana bir joydagi ishimiz o'z yakuniga yetkazgandik. Bu tashqaridan olib kirishimizga maqsad tashqaridagi remont hamma narsalarni bir qator ko'rsatib o'tkazaylik deb sizlarga ilindik. Mana tog'amizga eshik romlar o'rnatib berdik. Bu yerga biz 3 ta eshik, bitta rom o'rnatib berdik. Bitta ichkarida bor, ichkari daborlari bilan mana zamoylar ham original zamoylar qo'yilgan. Remont shakllarimiz ishlariga bir qator baho berib qo'yarasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Plus remont shaklallarimizning nomerlari ham bor ekan. Uydagilarda kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Vodiy bo'yicha o'rnatib berish xizmatlarimiz bor. Remontlar ham o'ziga yarashib. Tog'a eshiklar qanday, xudo xolisa? Rahmat, eshiklar yaxshi, mana sifatli. O'rnatib ketdilaring, rahmat bunga. Qanday xizmatlar chiroyli qilyaptimi, xudo xolisa? Xizmatlar yaxshi, ustalarga bizlari kelib o'zlarini yo'qda nima qilishib, bor materiallarni olib kelib, o'zlari o'rnatib ketdi, chiroyli qilishib. Rahmat tog'a. Xursandmiz. Ko'ngildagidek ochilib yopilishlar hamma yo'q joyda. Yaxshi, hammasi musobaqa. Hammasi original zamoylardan foydalanilgan. Tepadagi karonalari bilan mana ichkaridagi eshiklar. Remontlar ham juda ideal bo'lib, xudo xolisa ko'ngildagidek bo'lib chiqibdi. Kimga qiziq bo'lsa, remont chakalarimizning nomerlari uydagilarda bor ekan. Telefon qilib bog'lansanglar beraveradi. Daborlari bular ham polniy atkozlari bilan bo'lgan. Tog'a xudo xolisa yaxshi xizmatlarni qilyapti eshiklar. Yaxshi, rahmat. Ochilib yopilishlari. Hammasi yaxshi. Qahramon aka. Shu eshiklarni o'rnatgan akamiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'yicha o'rnatib berish xizmatlarimiz bor. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Oynalar hammasi bu общийsi necha pulga tushdi deganlarga общийsini 7.600.000 so'mga oshmoshig zamoy olib kelib o'rnatib berishlari bilan daborlar bilan hamma narsasi bo'lgan oynalar bilan. Tog'a undan tashqari boshqa rasxod qilmadingiz-a? Yo'q, boshqa rasxod qilmaganman. Mana shu hamma narsasi o'zimizda kelgan. Tepadagi qoshlari. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, like bosishdan chiqmasin. Salomat bo'lasizlar.